Bugün poytaxtimizning Uchtepa tumanida joylashgan O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida talaba o'zini 4-qavatdan tashlab yuborish oqibatida vafot etganligi yuzasidan xabar tarqaldi. Norasmiy manbalarga ko'ra, o'z joniga qasd qilgan talaba filologiya va tillarni o'qitish fakultetining 2-bosqichida tahsil olgan. Manbada bu yigitning 2001-yil Namangan viloyatida tug'ilganligi ham keltirilgan. Ijodiy guruhimiz voqea joyida bo'lib, tafsilotlarni atroflicha o'rganishga harakat qildi. Bugungi mudhish hodisa aynan mana shu hududda sodir bo'lgan. Talaba tong sahar taxminan 8:00 larda ta'lim muassasasiga kelgan va o'zini ko'rib turganingiz mana bu 4-qavatdan tashlagan. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, talaba tahsil olayotgan guruhda bugun dars soatlari ham bo'lmagan. Ta'lim muassasasidagilarning aytishicha, o'z joniga qasd qilgan yigit yaxshi xulqli, a'lo baholarga o'qiydigan talaba bo'lgan. Universitet hududida vafot etgan talabani yaqindan taniydiganlarni topa olmadik. Shuning uchun ham uning nima sababdan bu ishni qilgani hozircha bizga noma'lum. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi tomonidan keltirilgan rasmiy ma'lumotga ko'ra, hozirda sodir etilgan hodisaning aniq sabablarini aniqlash, ish uchun ahamiyatli bo'lgan iz, dalil va boshqa muhim buyumlar inson ta'siri oqibatida yo'qolishi yoki shikast yetkazilishining oldini olish maqsadida jinoyat protsessual qonunchiligiga rioya qilgan holda Uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan tekshirish harakatlari olib borilmoqda. Bo'lib o'tgan holatga aniqlik kiritish maqsadida universitet mutasaddilaridan izoh olishga harakat qildik. Soat taxminan 8:10 lar atrofida universitet qorovullari bizga xabar berishdi, bir shaxsni yotganini. Kelganimizda haqiqatda 8:10 lar atrofida bir talaba, shaxsi noma'lum edi, keyin tanib bildik talaba. 8:10 larda mana shu ma'ruzalar zali binomizda 4-qavatdan 8-maruzalar zali xonasidan o'zini tashlashi oqibatida o'z joniga qasd qilish oqibatida vafot etgan. Dastlabki surishtiruvlar olib borilyapti hozir. O'sha telefoni, boshqa shaxsiy buyumlari, boshqasi. Hozircha nimani oqibatida bunaqa nima o'z joniga qasd qilgani noma'lum. Endi o'sha tergov organlari o'z xulosasini berish aniqlik kiritsa kerak. Bilganimiz shuki, o'sha 8:10 da kelgan, bizda dars 8:30 da boshlanadi. Kelgan vaqtida auditoriyada ham, koridorda ham o'sha qavatda hech kim bo'lmagan. Talaba kelganligi va o'z joniga qasd qilishi auditoriyada kuzatuv kameralar bor. Auditoriya ichida o'sha oynadan o'zini tashlashgacha bo'lgan jarayon kuzatuv kameralariga tushgan. Buni o'sha tergov organlariga taqdim etdik. Ular o'zining xulosasini berishadi. Bugun unda soat nechinchi soat dars bo'lgan? Bu talaba eng qizig'i 2-kurs talabasi, tushdan keyingi smena, 2-smenada o'qiydigan talaba bo'lgan. Darsi bo'lmagan, darsi bo'lmagan. U xonada darsi bo'lmagan. Mazkur ish yuzasidan prokuratura tomonidan olib borilayotgan o'rganish natijalari bo'yicha keyingi ko'rsatuvlarimiz orqali batafsil ma'lumot beramiz. Nodirbek Shamsiddin, Ilyos Zamonov, Yoshlar.